er o'zini ayolidan besabab yomon gumon qilishligi mumkin emas. Endi sabab bo'lsa-chi, har yerda yo'g'ib ketyapti 3-4 soatga, telefonni o'chirib olyapti, qo'lida qimmatbaho sovg'alar paydo bo'lib qolyapti. Na er bermagan, na akukasa bermagan. Ha bu endi yomon gumonga sabab. Shu holatda yomon gumon qilsa, er gunohkor bo'lmaydi. Tekshirishlik kerak. Bir mushkulani borligiga sabab dalil bo'lsa, bu yomon gumonimiz gunoh bo'lgan. Agar biz yomon gumon qilishimizga hujjat dalil bo'lmaydigan bo'lsa, bu yomon gumonimiz bizga nima bo'ladi? Gunoh bo'ladi. Bir kishi uni dushmanlar unga makka qilmoqchi bo'lishda, falon joyga, falon vaqtga taklif qilishdi. Chaqirilgan odam aytilgan joyga aytilgan vaqtda bordi. Uyga kirib boraverasiz deyishgan edi. Eshik ochiq bo'ladi. Shuni kirib boruvdi, kichkinagina bir qizcha bor ekan. Buni dushmanlari poylab turishdi, shart ustiga bostirib kirdida, mana dedi, palonchining uyiga dedi, bostirib kirib palonchining kichkina qizi bilan turgan ekan. Yomon gumon bilan odamlardan ehtiyot bo'lgin. Ya'ni yomonligini ham bir o'ylab qo'ygan degani.